Aka, rulni ko'ryapsizmi? Afrikadan keldim kecha. Amazonkadan piton ilonni bo'ynidan bo'g'ib, mana shu yerga tikdik, aka, bugun. Полный full bo'lgan. Qarang ish sifatini. Injektorimiz полный full, aka. Idealligini qarang, kompressor, konditsioner yangi, aka. Trubkalar yangi, aka. Ko'ryapsizmi? Qayerda bor yangi запчасть, aka? Испаритель larni qarang, aka. Ko'ryapsizmi? Idealligini. Damas ventilyator, aka, Damas родной ventilyatorlar. Qarang, mana bu ishi injektorlar, mana simlarni o'ralganini qarang, aka, sifatligini. Mana bularni qarang. Полный химчистка bu birinchi motor qismi. Полный injektorga qoplab berdik, aka. Judayam bu вообще ideal bo'lyapti, aka, ideal. Damas umrida ko'rmagan bunaqa holatdagi motor. Soatda ishlaydimi? Ye, mana bu soat boru. Ko'rasizmi? Tissot, aka. Original tasvir oynalari. Yurg'izamiz, hozir ko'rasiz. Voy. Ko'rdingizmi? Qimirlamayapti-yu. Yo'q, aka. Bu прошивка qilinmagan hali. Прошивка qilinsa, shundoq o'tirasiz, shundoq Marsga uchib ketasiz, aka. Shundoq uchasiz. Yog'iga Yupiter, Venera полный o'tib kelsa, Saturn полный tortadi, aka. Damas. Mana shunaqa ajoyib, ajoyib, go'zal ishlar kerak bo'lsa, aka, bilasiz-u kimga kelishi. Faqatgina proyekt Damas.